15 ming so'm. Ko'rib turgan oyoq kiyimlaringiz 15 mingdan 80 minggacha. Video oxirigacha ko'ramiz, azizlar. Bunaqasi bo'lmagan. Undan tashqari, sizlar uchun sovg'a ham olib qo'yganmiz. Video oxirigacha ko'rib, layk bosib, tarqatib turamiz yaqinlar. Do'konimizda 15 ming so'mdan 80 minggacha. Bular faqat 3 ga amal qiladi, azizlar. Ko'rib turgan oyoq kiyimlaringiz 150, 200 ming sotilgan, lekin bizda 80 ming. Eng qimmat mana shu oyoq kiyimlar, mana, 80 ming so'm. Mana ichi patlik, bu ham 80 ming so'm. Opa singillarimiz uchun, akalarimiz, ukalarimiz uchun детский игрушка lar ham bor. Hamma narsa topsangiz bo'ladi. Video oxirigacha ko'ring, manzillarni tushuntiraman, sovg'amiz ham bor sizga. Azizlar, bu sizlarni sovg'alaringiz. Sharti juda oddiy: 5 fevraldan 8 fevralgacha eslaridan chiqmasin. Bu sizlarni sovg'alaringiz bo'ladi. Sharti juda oddiy: 400 minggacha mahsulot xarid qilasiz va lototronga nomerlaringizni tashlaysizlar ismlaringiz bilan. Kimni ismi chiqsa, mana shuni yutib oladi, inshaalloh, nasib bo'lsa. Manzil tushuntiraman. Manzilimiz Sergeli, Indeksda, azizlar. Iko bozorda kiraverishda o'sha yo'ldan kelasiz. Bu tomonimiz Magic Safari E3 blokda, mana shu ko'chada полностью yarmarka qilamiz. 5 fevraldan 8 fevralgacha bo'ladi, azizlar. Manzil tushunmaganlar Telegram kanaliga o'tsa, lokasiyani tashlab qo'ygan. Bu sizlarni sovg'alaringiz. Bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'yish ham esdan chiqmasin. Toshkent bozorida eng zo'rlari faqat. Sizlarni yaxshi ko'raman.